Assalomu alaykum kanalim a'zolari va kanalim mehmonlari. Kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlarga kuchli oqartiruvchi niqob tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Hamda yuzda qolgan dog'larni ham ketkizadi. Sizlarga kerak bo'ladigan ikki xil masalliq narsa bor va petrushka hamda asal. Biz ozgina petrushkani olib, to'g'rab olamiz. Mana bunday holatda bo'lish kerak. Men juda ham maydalab to'g'radim, sababi ezib ozgina suv ham chiqish kerak. Suv chiqsa juda ham foydasi zo'r bo'ladi. Mana bunday qilib siz ham maydalab to'g'rasangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi bizlarga kerak bo'ladigan yana bir xil masalligimiz asal kerak bo'ladi. Mana bir qoshiq asal. Yana bir qoshiq suv olamiz. Mana endi bu massamizni yaxshilab ezib aralashtirib olamiz. Endi qattiq qilsak mana dostlar, sizga aytgan yuz oqartiruvchi hamda yuzdagi dog'larni ketkazuvchi niqobim ham tayyor bo'ldi. Hamda yashil bo'lib suv ham chiqishi kerak. Keyin yana bitta yuzdagi dog'larni yo'q qilish yo'li oddiy petrushkani qaynatib, suvni morozilkaga muzlatib olib qo'ysak, har kuni yotishdan oldin yuzimizni tozalangan yuzni o'sha muz bilan tozalab artib tashlasak, yuzdagi dog'lar ham ketadi hamda tonik o'rnida ishlatsangiz ham bo'ladi. Haftada 3-4 kun mumkin. Bu emasan, bu niqobimiz emasan. Juda ham kuchli oqartiruvchi niqob desak ham bo'ladi. Men buni bir marta surtish uchun mana tayyorladim. Keyin mana bo'yinlarimizda, qo'llarimizda, zakar olgan hamma joyimizga sursak ham bo'ladi. Mana bunday suv chiqish kerak. Mana men ozgina 20 daqiqaga olib qo'ydim orada. Mana shunday olib qo'ysa, sal o'ziga singadi, bir-biriga. Shunda samarasi juda ham yaxshi bo'ladi. Aziz do'stlar, videom keng tarqalish uchun bitta like bosishni unutmang, hamda video yoqqan bo'lsa obuna bo'lishni ham unutmang. Yuz oqartiruvchi kremlarimizdan